Alisherni birga bir o'xshatar ekan bitta aka. Alisherni muxlisiman-da men. Ha, Alisherga bittasi. Yemitin, bomitin? Ha, cho'rinma. Salomat-ku. Bitta tellashlar qo'y. Bittadan tellama, bitta. Tattan ikkinchi ilmanda qo'y, yaxshi. Yulduz Usmonova bilan Alisher ko'rishdi, uni hamma videosini ko'rgan bo'lishi kerak. Yulduz o'ziga nima dedi, aka, bitta aytib qo'ying. Mana yulduz moli bo'ling. Ko'tarib, ko'tarib, bormi? Aka, Yozilib o'tiribmiz-da. Iloyim, yulduz itmonima bo'ling. Nilufargacha aka? Aka, Nilufarga nima dedi qiziga? Yulduz Usmonova qiziga. Men jiddiy qo'lgan tepalar. Alisherni birga bir o'xshatar ekan bitta aka. Alisherni muxlisiman-da men. Ha, Alisherga bittasi. Yemitin, bomitin? Ha, cho'rinma. Salomat-ku. Bitta tellashlar qo'y. Bittadan tellama, bitta. Tattan ikkinchi ilmanda qo'y, yaxshi. Yulduz Usmonova bilan Alisher ko'rishdi, uni hamma videosini ko'rgan bo'lishi kerak. Yulduz o'ziga nima dedi, aka, bitta aytib qo'ying. Mana yulduz moli bo'ling. Ko'tarib, ko'tarib, bormi? Aka, Yozilib o'tiribmiz-da. Iloyim, yulduz itmonima bo'ling. Nilufargacha aka? Aka, Nilufarga nima dedi qiziga? Yulduz Usmonova qiziga. Men jiddiy qo'lgan tepalar.